Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Alloh deya musulmon bo'lib, Rasuldayin bir inson bo'lib, yashar bo'lsak Qur'onga kelib, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Hadislardan Rasul bexabar, uydirdilar 100 minglab nafar. Qur'on sari qilgandik safar, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Qur'onda yo'q hech bir ixtilof, hadis to'la uydirmayu lof. Hadis kelsa Qur'onga xilof, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Hadislarda Rasulga tuhmat, bilarmikin bularni ummat. Qur'onda nur, hadisda zulmat, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Hadislar ham vahiy deb bilib, goh Qur'onni bepisand qilib, kofir deya tuhmatlar qilib, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Tushunmaymiz deya Qur'onni aldab kelib, butun jahonni kamsitdilar. Hatto Qur'onni Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Hadis to'la yolg'on bo'lsa-yu, haqning so'zi Qur'on bo'lsa-yu, jim turishga imkon bo'lsa-yu, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Sahih hadis deya tinmayin, goh Qur'onni pisand qilmayin, ne deganin o'zi bilmayin, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Qur'on bizga yetarli emas deb aytdilar nahot basma-bas. Din Qur'ondir, hadislar emas, Qur'oniy deb laqab qo'ydilar. Allohga shirk keltirmay desam, jannat sari intilay desam, Qur'on bilan bir yashay desam, Qur'oniy deb laqab